san'at juda keng ma'noli tushunchadir. 1950-yil Italiyaning Saverato shahrida tavallud topgan Guido Daniele rassomchilik san'atida tub burilish yasagan yangi bir yo'nalish kashf etdi. U inson qo'liga suratlar chizib, portret janrini yanada boyitdi. Guidoning 1990-yil qo'llarga chizgan suratlari jahonning ko'plab reklama agentliklarida katta qiziqish uyg'otdi. Hozirgi kunda Guido qariyb 100 ga yaqin kompaniya bilan hamkorlik qiladi. Guido Daniele o'z ishxonasini Milanga ko'chirgandan keyin ijodiy faoliyatida ham muhim o'zgarishlar yuz berdi. Ko'rayotganlaringiz Guidoning so'nggi ijod namunalaridir.